O'zbekistonda dahshatli odam qassob qo'lga tushdi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor xabarlarni birinchilardan bo'lib kuzatish uchun hozirroq kanalimizga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Bundan 9 yil avval 2012-yilning 25-sentyabr kuni Toshkent shahrida yo'qolgan 18 yoshli qizning jasadi topildi. Qizning onasidan 9 yosh kichkina bo'lgan o'gay otasi o'ldirgani aniqlandi. Bu haqida Yangi davr dasturida xabar berildi. Qotillikning aniq sabablari noma'lum. Qotilga 20 yildan ortiq muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi deyiladi xabarda.